sohasiga kirishimdan oldin o'zi bir yil oldin Navruz bayrami bo'lgan. O'shanda o'zi mana opam raqqosalar, to'g'riroq raqqosa bo'lganlar. Opam qatnardilar shu raqsga, oyim olib borardilar. Opam. Bir kun men ham borganman, bir oy progonga qatnagan qiz konsertga 2 kun qolganda kasal bo'lib qolgan. Keyin ko'rib turib, meni shu qizingiz chiqib bersin deb iltimos qilishgan oyimdan katta qo'g'irchoq beramiz deyishgan, va'da qilib. Bo'ldi, xo'p deganman. 2 kun qolganda Navruz bo'ladigan joy emas, repetitsiya o'tgan joy o'zida menga tushuntirib berishgan. Manddan chiqasan, o'yinaysan, ana qilasan, aytasan, ashula aytasan, keyin o'nga qarab chiqib ketasan deyishgan. Bo'ldi, xo'p, oson ekan deganman. Qarasam, katta endi zal, haqiqiysi o'sha kunni o'zida Navruz o'zida. Raqs, ashula hammasini aytib, xullas amalladim. Bir kun ichida haligini tushunib olib, qanaqa o'ynash kerak, ashulani yodlab, keyin juda kulgili bo'lgan joyi, shu yerda o'rtada turibman, endi ashula tugadi. Qarasam, ikkita tomondan raqqosalar yugurib kelyapti. Qo'rqib ketganman, yig'lab yuborganman o'sha yerda. Yaxshi ham menimcha hech kim sezmagan bu narsani. Hayli haligi bayram ichida, lekin o'ng tarafga chiqasan deyishgan, men bilmaganman, chapda ham bor ekan. İkkita tarafdan kelishyapti, yo chap yo o'ng, dodirab qolganman-da. Sekin orqaga qarab chiqib ketganman, ani chiqqan joyimdan. Oyim o'sha payt kino deydilar. Bahriddin aka Aynazarov oyimlarni ko'rib qolib, shu bitta proyekt bor, qizing bor edi kichkina deb chaqirtirganlar. O'shanda ham oyim, yo bilmadim, bu uyda o'tiradi, bog'chiga ham bormagan, bormaydi, qo'yinglar degandilar, lekin kastingga chaqirishgan, oyimni chiqazib yuborishgan. O'zim endi yaxshi eslolmayman bu paytlarni, lekin oyim aytib berganlar menga. O'shanda shu yig'la, adang oyingni urdi, mana qilib dodingni mazasi qochib qoldi, shu filmimizdagi syujetni joylarni aytishganda yig'lab berganman mana tasavvur qilib. Bilmayman, keyin bo'ldi, o'tdi, bo'ldi deyishgan. Oyim hayronlar. Shunaqa syomkamiz Qo'qonda bo'lgan. Lekin o'sha payt men o'zim bilmaganman qattaligimni. Bahriddin aka Aynazarov tuzoq filmlari syomkasi Qo'qonda bo'lgan. Bir oymi, 2 oymidi. Lekin men kichkina qiz bo'lganman, to'g'risi qayerga ketganimni ham o'sha payt bilmaganman. Katta aktyorlar bilan ishlash boshqacha bo'lgan. Nigora Pakarimbayeva bilan birga meni adam filmda zaparkka olib boring deb uraman. Keyin bo'ldi, xo'p, bor, keyin deydilar-da. Nimadir bo'lib chiqib ketadilar, ketib qoladilar. Keyin men kiyinib chiqaman, tayyor bo'lib qandilar adam deb xafa bo'laman-da. Eshigiga yugurib chiqadigan joyim bor, darvozaga. Ana o'sha yerda bittasida yugurib ketayotganimda bitta epizodda yiqilib tushganman. Haligi yaq bo'lganda, yer qish bo'lgan, sovuq bo'lgan. O'zi bizni syomka qilgan xonadon ham juda ham sovuq bo'lgan, zax bo'lgan. Deyarli hamma xonalari sovuq, sovuq kurtkalarda yurardik uy ichida ham. Bitta sahnasida shu kravatda uxlab yotadigan joyim bor. O'sha yerda ham sovuq, haligi kravatda ustimga adiyol yopib qo'yishgan, dirdirab yotganman. Qachon bo'ldi deyishadi, qachon boshlashadi deb to svetni qo'yguncha, to kamera qo'yguncha meni yotqizib qo'yishgan o'rab. Lekin o'ylab qarasam, har doim o'shanda ham kutgan ekanman. Ani qachon bo'ladi, bo'ldimi, bo'lmaydimi, ani ko'p savol bermasdan shu o'tqizib bo'ldi, o'tirib o'sha yerda oxirigacha stop demaguncha kutgan ekanman. Hozir eslasam, so'zlarim o'zi albatta ko'p bo'lmagan, lekin esimda qolardi so'zlarim. Haligacha tekstdan qiynalmayman. Adamni rollarda Ulug'bek aka Yunusov o'ynaganlar. O'shanda ular shunaqa bir yomon odamlarning orasiga qo'shilib qoladilar. Xullas, kattalarni hayoti, men endi kichkinaman, men tushunmaganman, bilmayman. Premyerada ham emas, katta qiz bo'lib aqlim kirib, mundoq uje tushunib, jiddiy film sahnalarim, epizodlarim bilan butun film bo'lib qolmaydi-ku baribir o'shanga. Men tushuncham bo'yicha shunaqa bo'lgan. O'shanga keyin katta bo'lib ko'rib tushunganman bu filmni.
Ben azı şu küçükkenligimde gapga kiradigan qiz bo'lganman-da, to'polonchi bo'lmaganman, shoq bo'lmaganman. O'zim bilib bilmay bir nima qilib yurmasdim. Shu oyimning gaplari men uchun qonun bo'lgan har doim. Oyimlar bizaga ham ustoz, ham ona bo'lganlar, shunga gaplari qonun bo'lgan. Mana shu oying aden deganlar bo'ldi. Daha qaraganman, daha qilganman. Bu oying, bu aden, shunaqa shunaqa deb tushuntirganlar, lekin hech eslolmayman syomkada nima deydi? Qarshilik qilib yoki da injiqlik qilganimmi? Boshida bo'lgan qo'rquv, hayajon, birinchi kunlarida, endi mana kadrga kirayotganda, kamerani oldida ishlayotganda ayniqsa hamma turishi shu mana operator yonida, zvukorejissyor, rejissyor, assistent, qolgan aktyorlar hamma mana mash xonada turishi ozgina nima deydi? G'alati bo'lgan menga. Bular shunaqa turaveradimi, chiqib ketmaydimi, kamerani qoldiribdi, men o'ylagan paytlarim bo'lgan. Lekin 1-2 kunda adaptatsiya bo'lib o'rganib ketganman. Уже normalni qabul qilardim, hamma turishini, qarab turishini, kimdir gaplashishini chalg'imasdim ularga qarab, masalan. Keyin-keyin tushunganman. Ona qizim. Hayvonot bog'igacha oying bilan borasan. Xo'pmi? Zarur ishim chiqib qoldi-da. Maylimi? Mayli. Bo'pti. Tuzoq filmidan keyin ketma-ket jodugar bo'lgan deyolmayman. Orada qanchadir pauza bo'lgan. Jodugarda kattaroq qiz bo'lganman, ancha 10 yosh. Tuzoqda bo'lsa ancha kichkina edi. Dadajon, nega bizni tashlab ketdingiz? Bizni yaxshi ko'rmaysiz. Yoki meni qo'ymadi, baqa olib boring deganim uchun xafa bo'ldingizmi? Jon, ajada, uyga qayting, endi aytmayman. Qaytasiz. Vaqtingiz tugadi. Negadir kichkinaligimdan yig'laydigan sahnalarda qiynalmaganman hech ham. Menga qaytanga kulish qiyin bo'lgan. Kulib yuboradigan sahna, xursand bo'ladigan sahnalarda men qaytanga ozgina soxta kulib qo'yardim, to'g'rirog'i. Soxta. Lekin yig'lashim bilmayman, yig'lashga hech ham qiynalmaganman. Shu shunaqa sahnasi bor. Dodasi mazasi qochib zinadan yiqilib tushib ketadilar. Uzun zinadan, ana o'shani oynadan ko'rib yotgan bola haligi oynani urib, yig'lab, ada deb baqiradigan joylari bor. O'sha yerda ham oynani urayotganda ham ehtiyot bo'lib ish sindirib qo'ymayman. Men kichkina qizman-da, qanaqa qilib sindiraman oynani kichkina qiz. O'ylab, qo'rqib ishlaganman. Har bir rejissyor bilan ishlaganimizda albatta bitta tajriba bo'ladi bizaga. Baribir hamma rejissyor bilan ishlab har xil narsa olganman. Qiynalmaganman, lekin har xil narsa olganman. Har xil taktika, har xil ishlash yo'nalishi. Kichkinaligimdan Bahriddin aka, Bahrim aka payt o'zi tayinlab aytishardi, mana kadrda turganimda kameraga qaramaysan, bu tikka qaraysan, bu odamga qaraysan, mana tikka qaraysan. Keyin shu 2-3 filmlarimda Jodugar, Omariyam, Maryam, Yulduzman, ular ham Bahrim akan filmlari. O'shanda ancha tajriba bo'lgan, ketma-ket. Hattoki kameraga qanday ochilishni ham tushunganman. Qanday tursam kamerada hozir to'silib qolmayman, yuzimni qaysi tarafga burish. Mana shu narsalarni borib-borib tushunganman. Bu yoqda tur, u yoqda tur. Ha, demak, hozir mana qayerda tursam, demak, mana qayerda bo'lish kerak deb o'zim uchun tushunib, keyinchalik men hozir ham baribir mazza ekan o'zingiz ishingizni bilsangiz-da, bilib-bilib qilsangiz. Shu turgan joyda ham. Sizga birov o'rgatmasa, masalan, восьмерка deysa, bilib turib olaman joyimga, svetni ham qo'yishadi. Kamera orqamda bo'lsa, to'smaslikka harakat qilaman partnyorimni. Baribir bilish boshqacha ekan. Yaxshi ekan o'zingiz uchun.
Şu haması, maşı filmlerimden, Bahrım'ınki, Bahrıdın'ınki, Abduvaq'taki, hamaligisi urgetkeniden kep çıkıp, ben de şunarsa bar. Ab keti bopte. Deden yolgancı. Seni yem, beni yem, unge keregimiz yok. Onu ozunu boyvaçı ailesi dangıllama havlusu bar. Deden beni yaş görediler. Bekarlarını aytıp sen. Sen şum kadamda unge hiç hem keregin yok. yıklama. Bana ben yıklayıverip nema buldum. Bar bir faydası yok. Men bulmasam adayı tamam bulasan. Hiç kimge keregin yok. Koçada açığına olup gitesen. Dedeyle umid kıma. Dedey, nomart adam. Dedem yakışılı. Başlanışıge şu film çıkandan keyin. Başkaca acayip bugün, maytaptayım, koçadayım. Vay anı kız kubu şikolat yiyen kızdım. Tanıp kalışlardı ki resim gülüşüp içkine bulsamam. Uzunla kursan bulup gitken ben şimdi. Uçup yürerdim. Kursan bulup, ben hama tanıp attım, mamınaka kılıp. Lekin maytapta hamayam ne dedi? Yaxshi munosabatda bo'lmagan bu narsaga. Yoqtirmaganlar bor. Unaqalar har doim bo'lgan, bo'ladi ham. Bor hali ham. Premyerada bo'lsa shu Omariyam Mariyam premyerasini yaxshi eslayman. Qo'shiqchi Shahzodani yoshlarini ijro etganman. Retroda. Lekin premyerada hammamiz birga bo'lganmiz. Shuncha odam sizni kuzatib turadi. Katta zalda. Kameralar, rasmlar, keyin sizni familiyangiz aytiladi, o'tdi, chiqib poklon qilasiz. Juda ham boshqacha his tuyg'u bu.